Charchamang. Ishingiz yaxshimi? Charchamang. Sizlar belgilayapman hozir. Hozir apishasini olib keldim. Ertaga panellar osiladi, xudo xohlasa. Kelasizlar, Andijondan bu yoqqa kelaverasizlar. Xudo xohlasa, xudo xohlasa. Yaxshimisiz? Bolajonlar yaxshimi? Xudoga shukur, rahmat. Tarmoqlarda ko'rib turibmiz, qulluq bo'lsin. Sizlar sizlar ko'ryapsizlar, men ko'rganim yo'q. Jijisi yo'q, o'g'il, o'g'il. O'g'ilmi? O'g'il, o'g'il. 12-si rostmi? 12-si. Молодец, отец молодец degani. Hozircha. Medali taqmalsiz. Qahramon dada degan o'rni. Отец молодец degan. Taqilgan, sizlarni ko'zinglar ko'rmaydi. Ya, undan tashqari yana Umri bilan, rizqi bir, bilan bir inshaalloh. xursandchilik, hozir mana hali uyqusirab turibman. Nevaralik ham bo'ldi. Layli va Layli va Majnun. Majnun. Nima topdingiz? Ha, endi qiz topsamikin, o'g'il topsamikin deb Xudodan ham so'rab niyat qildik. Qo'shila qo'shila bersin deb sizlarga o'xshagan xalq bilan duo qilgan ekan, egizak berdi. Bu yil ko'payishadigan yilinglar ekan, Hoji aka. Har yili bizda shu. Yo'q, yo'q, ko'proq aka. Natija Mana yaxshi. o'tgan yil 10, 11 farzandim fevralda tug'ildi, 6, 8 fevralda tug'ildi. 12 farzandim 6 fevralda tug'ildi. Andijonligimiz deb bunday yuraveramiz ekanda, va shapshimiz Ya tomondan. to'g'risini aytsam, yoshligimda qo'y boqardimda, qo'y 6 oyda tug'ardi.